So'nggi vaqtlarda ijtimoiy tarmoqlar orqali sodir etilayotgan kiber jinoyatlar soni ortib bormoqda. Ayniqsa onlayn savdo, bank kartalari orqali to'lovlar va messenjerlardagi e'lonlardan foydalanib fuqarolarni aldash holatlari tez-tez uchramoqda. Natijada esa ayrim yurtdoshlarimiz noma'lum shaxslarga ishonib moliyaviy zarar ko'rmoqda. Huquqni muhofaza qiluvchi organlar tomonidan bunday jinoyatlarni oldini olish va aybdorlarni javobgarlikka tortish bo'yicha izchil choralar ko'rilmoqda. Ana shunday holatlardan biri Surxondaryo viloyatida aniqlandi. Tergov ma'lumotlariga ko'ra 1999-yilda tug'ilgan fuqaro Telegram ijtimoiy tarmog'ida profil ochib, o'zida mavjud bo'lmagan oq rangli Cobalt rusumli avtomashinani sotishni ma'lum qilib, fuqarolar bilan muloqotga kirishgan. Shundan so'ng xaridor bilan kelishuvga erishib, avtomobilga yangi shinalar qo'yishini aytgan va oldindan to'lov sifatida pul mablag'larini o'tkazishini so'ragan. Ishonchga kirgan holda pul mablag'larini bank plastik kartalariga o'tkazib olishga erishgan. Shundan so'ng esa yozishmalarni o'chirib tashlab, pul mablag'larini o'z ehtiyojlariga sarflab yuborgan. Ijtimoiy tarmoqlar orqali arzon avtomashina sotish niyatini bildirgan shaxs bilan murojaatlar kelib tushdi. Ushbu murojaat yuzasidan olib borilgan surishtiruv ishlari davomida jinoyatni Surxondaryo viloyati Qumqo'rg'on tumanida yashovchi shaxs sodir etganligi aniqlandi. Olib borilgan tezkor qidiruv tadbirlari natijasida ushbu shaxs qo'lga olindi. Tergov davomida u Oltinsoy tumanida yashovchi 3 nafar fuqaroni shu tarzda aldaganligi va ularga jami 8.032.665 so'm miqdorida moddiy zarar yetkazgani aniqlangan. Mazkur holat yuzasidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 168-moddasi 3-qismi PG bandlari bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, tergov harakatlari olib borilmoqda. Jinoyat sodir etgan shaxslarga nisbatan qamoqqa olish ehtiyot chorasi tanlangan. Hozirgi kunda mazkur jinoyatdan jabrlangan fuqarolardan Surxondaryo viloyati Ichki ishlar boshqarmasi va uning hududiy bo'limlariga murojaat qilishlari so'raladi. Umumiy hisobda esa 14 nafar respublikamizning turli hududlarida yashovchi fuqarolarning ishonchiga kirib, pul mablag'larini o'zining bank plastik kartasiga o'tkazib olgani ma'lum bo'lgan. 2024-yil ana shu 15 dan ortiq odamda Cobalt mashinasi sotaman deb aldab, Telegramdagi gruppalardagi rasmni olib, eski rasmni tushirib, eski rasmni qo'yardim. Mashina sotiladi deb qo'yardim, yo'q rasm qo'ymasdan mashina sotiladi, shunday yilli mashina deb qo'yardim. Zakalat so'rardim, zakalat tashlab berardi. Keyin cho'rnay blokka tig'ib qo'yardim. Bu qilgan ishimdan pushaymonman. Ijtimoiy tarmoqlardagi soxta reklamalar har bir foydalanuvchi uchun xavf tug'diradi. Mutaxassislar fuqarolarni internet orqali savdo yoki boshqa moliyaviy to'lovlarni amalga oshirishda ehtiyotkor bo'lishga, noma'lum shaxslarga oldindan pul o'tkazmaslikka chaqirmoqda.